Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusmoto kanalining podpiskchilari. Juda sustmiz, 8000dan ortiq podpiskchilarimiz bor, lekin like-larimiz past, Like-lar banglatinglar like-lar, chunki xo'p, Zuber monstrimiz 11-25 motorimizdan avzor qilishdan oldin, narxlarini aytishdan oldin manzilimizdan tushuntirib ketamiz. Manzilimiz Yakkabog' Sharsaviz trassa yo'lida orientirimiz ixtisoslashgan prezident maktabi bor. Kelaverasizlar, hamma texnikalarimizdan sifatli, narxlari arzon. Yusmoto kanalidan kelganlarga bonuslar qilib beramiz, narxlardan o'tib beramiz, kelaverasizlar. Xo'p, 11-25 Zuber monstrimizda mana orqa balon 9.5-16 balon Cherokee'lardan, oldi balon 612 balon. Xo'p, ramalari baquvvat. Rullar mexanika, lekin mana yengil. Xo'p, mana kelaverasizlar, bu 11-25 motorimizdan bir dona qoldi. O'tgan yilgidek tugab qolgandan keyin juda ko'p odamlarimiz, kreditlarimiz so'rashdi, topib berish imkoni bo'lmadi. Bu safar ham mana bir dona qoldi. Shoshilamiz. Xo'p, mana silindrimiz, nasos. Bularni shupa 11-25 mato Zuber monstrimizni shupa, korobkasi shupa mana shu yerda bo'ladi. Absolyutni panijni pavishchi i mana bir richagimiz. Bu richagimiz frizani qo'shib ajratib beradi. Bu 11-25 11-15 old vidishchili mini traktorlarimizdagi jatkalarimiz bor. Jatkalarni xudo xohlasa bunga ham 11-25 monstrga 11-15 monstrga ham xudo xohlasa jatkalarni qo'yib, keyingi videolarga bitta avzor qilib o'tib ketamiz. Shoshilamiz. Bir dona qoldi, bir dona. Mana orqalari vomli. Mana sep harakatlanish, frizalarni harakatlanish vomli traktor sistema, katta traktorlar sistemasi. Hop, kelaverasizlar. Yusmoto kanalining podpiskchilari, joningizlar sog' bo'lsin, like'larni bosinglar, banglatib. Biz hamisha xizmatdamiz.